Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sog'liqqa eng foydali mahsulotlar shundoqqina qo'l ostingizda bo'lsa, ulardan har kuni foydalansangiz qandoq yaxshi. Masalan, kartoshka kimning uyida yo'q? Uning o'zidan va sharbatidan xalq tabobatida keng foydalanilgan. Xom kartoshka sharbatini hatto saratonning boshlang'ich bosqichlarida ichish tavsiya etilgan. Ushbu video lavhamizda ham sizlarga kartoshka sharbati bilan davolash mumkin bo'lgan kasalliklarni taqdim etamiz. Demak, bir immunitetni ko'taradi. Kartoshka tarkibidagi C vitamini immunitetni ko'tarishga xizmat qiladi. Qish kunlarida erta tongda bir stakan xom kartoshka sharbatini qabul qilsangiz, qishdan shamollash nimaligini bilmay chiqasiz. 2. Soch o'sishini tezlashtiradi. Chiroyli sochlarning siri oddiy. Bir nechta kartoshkani qirg'ichdan chiqarib oling-da sochlarning ildiziga surting. 20 daqiqadan so'ng yuvasiz. Haftada hech bo'lmaganda 2 marta ushbu muolajani qilsangiz, sochlaringiz qalinlashadi va o'sadi. 3. Terini namlaydi. Yangi siqilgan xom kartoshka sharbati terini yaxshi namlantiradi. Po'stidan tozalangan kartoshkani qirg'ichning mayda tishidan chiqarib, tokiga soling-da sharbatini siqib oling. Quruq teri yuzasini sharbatdan namlangan paxta bilan arting. 4. Mushak va yelkadagi og'riqlarni qoldiradi. Bu sabzavot sharbati mushaklardagi shamollashni davolash uchun eng yaxshi vositadir. Uni shuningdek artritni davolashda ham ichish tavsiya etiladi. 5. Yurak faoliyatini yaxshilaydi. Kartoshka sharbati yurak uchun o'ta foydalidir, chunki sharbat xolesterin miqdorini tushiradi. 6. Yuzni parvarishlash vosita sifatida. Universal niqob. Avval kartoshka sharbatida yuz va bo'yinni yuving. 30 daqiqadan so'ng iliq suvga bo'ktirilgan paxtada artib oling. Keyin iliq suvda, so'ng esa sovuq suvda yuvib oling. 7. Gastritga qarshi dori. Gastrit va jig'ildon qaynashida 10 kun davomida nonushtadan 30 daqiqa oldin yangi siqilgan kartoshka sharbatini iching. 10 kun dam oling. 8. Jigar va o't pufagi uchun ichimlik. Kartoshka sharbati jigar va o't pufagidagi toksinlarni tozalab, organlar faoliyatini yaxshilaydi. 9. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Oshqozon-ichak faoliyatidan shikoyatingiz bormi? Shifokorning fikricha, kartoshka sharbatini doimiy ichib yurishda ovqat hazm bo'lmasligi diareya, qorin shishining oldini oladi va davolaydi. 10. Quvvat manbai. Holsizlikdan qiynalayotganlarga ham kartoshka sharbati yordamga keladi. Taomlanishdan 30 daqiqa oldin uni qabul qiling. Muolajani to kuchga to'lguningizcha davom ettirasiz. Yuqoridagi muolajalarni albatta shifokor bilan maslahatlashgan holda bajarishingizni tavsiya etamiz. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.